10 минутта 10 сауза отлаш мүмкін. Адды адам гейін. Эсіліп қалышты, зубрис қылып. Лекен уже 30 минутта 30 сауза отлаш қиын. Какие методы мнемоники вы изучили? Мы изучили сегодня лиру, и оно реально useful. Я думаю, то, что я буду это использовать в будущем с моим вокабуляри, потому что он реально помогает там, запоминать много слов. Кайтарыш бу яхшинасы. Лекен... Не различных языков. miниmalist hamma narsani esida qoldirmaydi faqat xohlagan narsasini i oddiy odam u ham я учила что мой метод который я изучаю это слишком слабой считается и я узнала другие методы по которым я должна усилить свое обучение a ойламайли, ҳозир уйга бораман, ikki yuzta yodlab kelaman нет bunaqa ishlamaydi ya'ni plyus tarasiz qirq marta qaytarmayapsiz besh marta atigi qaytaryapti <прек> hammaga <haft kazali> <мы> salom ah telefonlarni yig'ishtiramiz yig'ishtirdingmi joylashib oldinglarmi всех нормально настроение mani bitta savol qiynayapti qaysi tilda gapiray english rus tilini hamma biladimi точно это кто не знает русский так o'zbek tilini hamma biladimi kim bilmaydi hamma o'zbek tilini biladi ingliz tilida gapira olaman yki ingliz tilini hamma bilmaydi to'g'rimi i can be speaking in english so yo'q o'zbekcha inglizcha arlash uh, gapiraman okay all right mani taniysizlarmi o'zi ok bir oy bo'ldi ameryga kelganimga так kelinglar tanishaylik lekin undan oldin aytmoqchiman hamma расслабиться qilishsin okay bugun yangi narsa o'rganamiz juda ham qiziqarli narsa bu narsa orqali sizlar nima desa bo'ladi yodlash sizlarni texnikanglar umuman o'zgarib ketishi mumkin va sizlar tezroq inglizcha so'zlarni yoki любой tildagi so'zlarni o'rganishni o'rgataman sizlarga и tezroq o'rganib keta olasizlar ok y man o'zim shu texnikani ishlataman to'rtta tilda bemalol gaplashaman xitoy tili plus ok o'shaning uchun juda ham qiziqarli bo'ladi lekin sizlar uh, o'rganishga tayyor bo'lishingiz kerak kelinglar tanishamiz mani uh, ismim r shon man ingliz tili bo'yicha ustozman i'm an English teacher. I have IELTS 8. Uh, My speaking band score is 8.5. Uh, xitoyda o'qiganman pekinda poytaxtida uh, bakalavrni va uch yuztadan ko'proq studentni o'qitdim va shahristonni uh, hozir yangi menejeriman uh, savollar so bormi oky отлично manda bitta способность bor навык, skill i can memorize words uh, faster than usual people oddiy odamlardan ko'ra tezroq so'zlarni eslab qola olaman chunki man bitta uh, texnikam bor o'sha işte texnikani sizlarga bugun o'rgatishga keldim u naukani uh, nomini bilasizlarmi kim aytdi да <laughs> texnika o'shan uh, bilan bugun sizlar bilan bo'lishaman mani buni o'rgatishgan ustozlarim bo'lgan Uh, va men uni keyin o'rgatish boshqalarga boshlaganman ya'ni ingliz tilini o'rgatayotgan odamlarga uh, hozir sizlarga men ko'rsatmoqchiman how i can memorize. Uh, misol uchun men uh, sonlarni oldim nemotexnika har xil narsalarni eslab qolish uchun ishlatiladi sonlar so'zlar любой narsa список karakullar yoki yokida odamlarning yuzlarini lokatsiyalarni har xil narsa eslab qolish mumkin eng qiyini bu sonlar savol so, nima nima uchun eng qiyin son nima deb o'ylaysizlar sonlar eng yaqinda o'ylab topilgan narsa sonlar deyarli 3-4 ming yil oldin o'ylab topilgan biz million yil evolyutsiyaga qarasak biz oldin odamlarni qarardik eslab qolardi, so'zlar ishlatardi va hokazo endi esa sonlar biz uchun nima desa bo'ladi obraz topish qiyin narsalar o'shaning uchun sonlarni eslab qolish qiyin Men hozir eslab beraman lekin sal hayajonlanyapman manga uh, yordam berishinglar uchun sizlar faqat jim o'tirishinglar kerak uh, va meni отвлекать qilmashlinglar kerak окей qoida oddiy okay. uh, sizlar двухзначный sonlir aytasizlar двух значный ya'ni nol noldanikki xonali nol noldan to'qqiz to'qqizgacha misol uchun sizlar olti demaysizlar nol olti deysizlar yetmish ikki 72, 31 va hokazo uh, Misni с yozib ketadilar okей okay. bu yerga yozadilar man bu yerga yozaman oxirida aytib beraman hammasini agar o'xshasa orqasidan to'g'risiga любой qator <laughs> bilan любой anonsni aytsanglar kolonkasini aytib beraman lekin qo'l ko'tarib bitta bitta gapirasizlar Ato men anu adashib ketishim juda ham oson ok chunki odamlar bo'lganda konsentratsiya qilish qiyin kecha eslab berdim o'xshadi hammasi lekin hozir o'xshamashi mumkin agar sizlar agar okayagar ya'ni qo'l ko'tarasizlar misol uchun o'tiboling manda hech qanaqa прослушка yoki anu nasa yo'q agar ishonmayotgan bo'lsanglar bu no, да bundoq qilib qo'ysak bo'ladi qo'l ko'tarib bitta bitta aytasizlar kelishdikmi yeah. так hoi okay boshlaymizmi ha man qaramayman <laughs>

Нет, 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 я же еще вам не сказал. Этицу, да, последнее было? Этицу было последнее. А, тогда ждите. mm -hmm. 35. mm -hmm. Mm-hmm. Uh -huh. mm-hmm sure that yeah. okay add one more line 73. okay mm-hmm 22 the last one yeah Okay, so I'm ready. Uh, so from the beginning, uh, okay. Um, eight, nine. You put some six if I'm right. Okay, eight, nine, one, uh, nine, six, two, eight, eight. Uh, there's something in between between uh, twenty six and eighty eight yeah mm -hmm. uh, wait what's the first no no fifty uh 53, fifty three fifty fifty seven twenty six uh two uh two one one seven yeah one seven yeah. Uh three five uh fifty eight seventy seven six three uh yeah mm -hmm. seven three two four two two. Yeah. na uh, Okay, two two four two three seven three six seven seven eight five. uh, three, seven, three, six, uh, seven, seven, eight, five. Yeah, eight, no, no, wait, wait, yeah, 8, eight eight, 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 eight five, sure. Um five three, seven, one, uh wait, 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 wait. I know. Uh one two, six, two uh, seven. Five two six? No. no, no, wait, wait. Eight eight two six. Mm -hmm. Eight eight two six, yeah. Uh, then we have uh, nine one and uh, nine eight, yeah? Sure. Okay. Karaman, poster in the Luboy Katoritisle. qator и любой число okay ya'ni birinchi ikkinchi uchinchi to'rtinchi beshinchi oltinchi uchta odam kim qo'l ko'taringlar ha birinchi qator uchinchi birinchi qator mm. uchinchi цифра bu oxirgisi aha oxiri boshi u eng oson joylari uchinchi qator to'rtinchi sikr uch yetti aha ikki dedimku to'g'rimi hop aha uchinchi qator uchinchi цифра bu bir hop yana ikkita odam Ha. aha ibrohimbeshinchi qator ikkinchi sifra uch bu... aha oltinchiha uh, aha aha aha. uch bo'ldi rahmat <clears throat> mana benda sal haajollandim uh, a <coughs> no keyin tug'iladim oky uh, bu pnemonika pnematexnika bu orqali uh, ko'p narsa eslab qolish mumkin mana sizlar o'zinglar ko'rdinglar uh, nima deb o'ylaysizlar qal zo'rmi eslab qolish siz eslab qol olasizlarmi uh, har bir kishi shunaqa eslab qola oladi bu talant emas ya'ni uh, tug'ilganda bunaqa aqlli bo'lmaganman bu prosta skill ya'ni skillni sizlar trenirovka qilsanglar sizlar ham misol uchun bir oydan -e keyin xuddi shu narsani o'rganishinglar mumkin lekin bu narsa silarga kerak emas sizlarga nima kerak nima eslab qolish kerak <laughs> vocabulary ya'ni so'zlarni man o'shan uchun sizlarga bugun qanaqa qilib so'zlarni eslab qolish bo'yicha shu uh, texnikasi bor o'sha texnikani sizlarga o'rgataman qiziqarlimi u texnikani o'zim ishlataman soatiga 100 tadan ko'proq so'z yodlay yodolaman soatiga tadan so'z ertasigini esimdan chiqmaydi eng qizig'i Men sizlarni hammanglarni tushunaman men o'zim student bo'lganman sizlar hammanglar studentsizlar to'g'rimi qanaqa bo'lardi mana yodlardim oldin so'zlarni mana tasavvur qiling там chi ikkinchi uchinchi so'z yodlayapman to'rtinchisiga yotdim birinchisi uje esimdan chiqib qoldi yoki 10 so'z yodladim kuniga 10 so'z yodlardim ertasi kuni hammasi esimdan chiqib qoladi или yarmisi faq esimda qoladi bu shunaqa um, holat sizlarda miya bu kompyuter emas bu flashka emas bu redaktor deb aytsak bo'ladi ya'ni uxlayotganingizda yangi narsalarni сохранить qiladi eski narsalarni o'chirib tashlaysiz kerak emas bo'lgan ya'ni siz misol uchun ma'lumotni siz eslab qolgan shaklda eslab qola qololmaysiz ertasiga uje. german dean ученый bor u ученый u nemis qana qilib bizlani xotiramiz ishlashini anuva qilgan иследовать qilgan Uzr, o'zbek tilimcha zo'r emas. asosan rus tilida yoki ingliz tilida gaplashaman kontentni shu tillarda anaqa qilaman iste'mol qilaman u uh, uh, topgani bo'yicha siz uch kundan keyin uh, yodlagan ma'lumotingizni faqat yigirma foizini esigizda saqlaysiz ya'ni tasavvur qiling o'nta so'z yodladingiz yigirma foizi uh, necha so'z bo'ladi ikkita rahmat ikkita so'z faqat esingizda qoladi uch kundan keyin agar qaytarmasangiz agarda oddiy uh, metodlar bilan uni yodlasangiz bugun sizlarga qiziqarliroq metodlarni o'rgataman Окей, kelishdikmi так мнемоника, nemonika пайда paydo bo'lgan nimonix mesiz aytasizlar ingliz tilida nimonik ok nimoniks uh, nemonika бу, uh, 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 yaqinda o'ylab topilgan narsa emas yaqinda mashhur bo'lyapti o'zbekistonda balkim lekin bu bizani uh, before sentury nima deyladi o'zbek tilidamillatdan avvalgi ah? aval. uh, o'ylab topilgan narsa bu bizani geroyimiz simonit uh, nimonit Мона Шукуля Шу Ильеда Яша Это Бу а, Грецеали, лирик-поэт. В анфаундуре. Аннаха Богиен. А, Рус-то ли Однажды Симонида позвали на, так сказать, мероприятие, где состоялся пир у короля. А, его позвали как поэта. Он лирик-поэт, он читает стихотворение. А, и ему сделали специальную сцену, а, где он стал и видел всех гостей. Когда он уже так сказать рассказал свой стих, он вышел на улицу, что случилось? здание обрушилось. А когда он был на улице и всех задавило, тогда временные греции все строили из камней и конструкции были тяжелые. То есть все люди внутри погибли. Когда пришли родственники людей и начали искать своих родственников, то есть да, знакомых, кто погиб. Но они не нашли, потому что все лица гостей, которые были внутри, были изуродованы. Окей? Okay? Было сложно найти. Но что он тогда сделал? Симонит тогда э, нашел место, где он стоял, сцену, закрыл глаза и представил, как все это находилось. То есть он представил, кто где стоял и кто что делал. После чего он взял за руки родственников и начал водить их к селам их погибших друзей и знакомых. То есть это...

sakkizni sakkizga tasavvur qilmayman to'qizni ham to'qqizda tasavvur qilmayman chunki bizani miyada bi sakkizni to'qqizni biz вообразить qilolmaymizda bizada bizani tasavvurimiz yetmaydi bunga o'shaning uchun biz ya'ni evolyutsiyada bizani miyamiz nimaga qobil bo'lsa ya'ni qobiliyat nimaga bo'lsa o'sha metodarni ishlatib man eslab qolaman окей hayotda qanaqa ekzampllar bor timiti donor bilmadim ko'rgansizlarmi ttoa ko'p chiqadi keyin discovery discoveryana ko'p chiqadi yigirma oltita tilni mukammal biladi okay rus tili xitoy tili ingliz tili yapon tili mukammal ya'ni mana man hozir qanaqa gaplashayotgan bo'lsam ham shunaqa gaplasha olaydida deyarli yigirma oltita til mnemonika orqali yodlagan yigirma to'rt yoshmi shunaqa yigirma besh yosh yiliga bir nechta til yodlaydi okay keyin bizani ikkinchi odamimiz dominik obrayan O'Brien sakkiz karra jahon chempioni eslab qolish bo'yicha bu yerda karta bilan turibdi o'zi sakkizta rekorddan yettitasi u karta eslab qolish bo'yichada ya'ni tam o'n besh minutda uch mingta karta yodlab oladi va hokazoda qanaqa hammasi joylashishini lekin agar so'zlarga gapirsak uni ikkita anuisi bor rekordi bor birinchisi bu chinese words chinese characters ya'ni xitoyi xitoycha irogliflarni 15 minutda 152 ta yodlab olgan Men xato tilini bilaman kuniga 5 ta erogrif yodlasam bu katta gap Juda ham qiyin ularni yodlash okay u 15 minutda 152 yuz ellikta yodlagan keyin agar oddiy so'zlarni gapiradigan bo'lsak uni rekordi kuniga 2000 ta so'z yodlagan kuniga 2000 ta so'z o'ylab topilgan tilda ya'ni misol nima ma'noda o'ylab topilgan apple bilasizlar olma unga специально bitta til o'ylab topishgan chunki apple olmaligini u yoki oldindan biladi yoki oldindan tayyonlanib olishi mumkin edi o'shaning uchun bitta so'z o'ylab topishgan apple o'sha stol deganidirda и shunaqa so'zlarni ikki mingtasini yodlagan kuniga bu uni rekordi qaranglar mnemonika nima uchun biza ishlatsa yaxshi tarafi bor o'n minutda o'nta so'z yodlash mumkin oddiy odamga ham eslab qolishda зубрис qilib lekin oshе o'ttiz minutda o'ttizta yodlash qiyin sababi nimaga уже перенагрузка ketyaptida уже us, ma'lumotni ustiga ma'lumot qo'shilyapti va уже nima desa bo'ladi uh, miyiz charchab qolyaptida misol uchun besh minutda beshta bemalol uh, yodlashingiz mumkin lekinтам uh, bir soatda oltmishta уже qiyin narsa а вот nevmonikada esa sizlar ma'lumotni ustiga ma'lumot qo'shsanglar uh, нагрузка bo'lmaydi shu tarafi yaxshi okay так kelinglar gaplashamiz o'zi qanaqa qilib siz eslab qolasizlar misol uchun hozirgi ma'lumot gapiiz anderstan tushunish aytaylik qanaqa yodlaysiz anderstayn tushunish anderstayn tushunish deb qaytarasiz to'g'rimi hamma shunaqa qiladi nima uchun maktabga borasiz maktabda aytishadi там she'r yodlamoqchisanmi qirq marta o'qi yodlab olasan to'g'rimi и siz shu o'tirasiz qirq marta o'qib o'tirasiz дa eslab qolasiz lekin qancha vaqt ketkazasiz bungada keyin manham nechta she'r yodlaganman maktabda to'qqiz yil ichida nechtasi esimdan chiqib ketgan chunki uh, faqat qaytaruv orqali yodlaganman так lira degan narsa bor bu eslab qolishni qoidalari uh, prinsiplari desak bo'ladi okay lira uh, ya'ni bu так akronim buni abbreviaturasi bor lira l location lokatsiya i imagination tasavvur I, repetition takrorlash a association Uh, uyushma assotsiatsiya birga qilish uh, man aytgan metod hozirgina maktabda o'rgatadigan shu yerda bor repetition takrorlash bilasizlarmi o'shad shundaki bizar faqat mana shuni ishlatamizda o'zi aslida ko'p uh, metodlarni bir biriga ya'ni prinsiplarni birga uh, uyushib ishlatsak bo'ladi qanaqa qilib buni qilamiz o'zi nima degani lokatsiya biz lokatsiya orqali eslab qolamiz misol uchun shunaqa holatlar bo'ladi siz o'rtog'ingiz vat, bilan gaplashyapsiz aytyapti esingdami anuvi qiz kelgundi nimadir deyaptida keyin siz aytyapsiz yo'q qachond esingdami anui evesda o'tiruv deydi ha deysizlar ya'ni siz lokatsiyaga u bu ma'lumotni bog'laysiz okay yoki o'zingizni birinchi ustozingizni tasavvur qilinglar o'sha kabinetda klassrumda tasavvur qilyapsizlar to'g'rimi siz lokatsiyaga bog'lagansiz odamni misol uchun sizni sinfdoshingiz shunaqa sinfdoshlar bor mana sizda o'ttizta odamku bitta gruhda sinfda uzr ba'zilar bilan maktabdan tashqari ko'rishmaysizda и uni o'ylasangiz faqat maktabda tasavvur qila olasiz chunki faqat maktabda u bilan ko'rishasizlar вот lokatsiyani shunaqa ishlatamiz lokatsiyani man bu yerda ishlatdim okay misol uchun har bittasiga o'zimni lokatsiyam bor shuning uchun sizlar joy aytyapsizlar o'shaning uchun man to'g'ri последовательность aytib beryapman так keyin imagination Uh, bu sal qiyinroq tushunish narsa uh, biz ko'pincha tasavvur orqali eslab qolamiz misol uchun ko'zinglarni yumanglar ko'zinglarni yuminglar hamma yudimi xolodilnikni tasavvur qilinglar tasavvur qildinglarmi ochinglar ko'zlarni hech uh, kim holodilnik so'zi tasavvur qilmadi to'g'rimi hamma osha o'sha to'rtburcha kattasini tasavvur qiladi to'g'rimi ili kimdir xolodilnik tasavvur qildimi siz uh, bitta obyektni ya'ni o'zinizni o'sha miyangizda nimadesa bo'ladi tasavvur qilib eslab qolasiz bu narsa ko'p narsaga ishlaydida misol uchun shokolad desam тоже hamma har xil shokoladni eslaydi kimdir там alpin gold rashen snikers farqi yo'q ya'ni sizlar tasavvur qilasizlar bu ham juda yam kuchli metod juda yam kuchli metod bugun ishlatamiz buni ham так и takrorlash er, takrorlash eng effekti kichkina metod nima uchun chunki sizlar maktabga borasizlar maktabda sizlar or... ham o'rganadi tilni, to'g'rimi 9 yil lekin kelishadi işte, hech nimani bilishmaydi sababi nimaga chunki u yerda sizlar faqat takrorlash orqali o'rganasizlar bu yerda esa учебный центр yaxshi tarafi bizar misol uchun sal emotsiya qo'shamiz tasavvurlar ham bo'ladi chunki bu yerda hayot qiziqroq emotsiya bog'laymiz emotsiya bilan til yodlash ancha tezroq bo'ladi maktabda zerkarli. dars zerikarli bo'lsa shunchalik siz sekin yodlaysiz okay agar zerikarli darsda qatnashyapsizmi значит siz tez olmaysiz. Tak, repetition bu qolgan metodlardan 5 barobar sekinroq Men sizlarga bugun 5 barobar tezroq metidni o'rgataman assotsiatsiya uyushma assotsiatsiya orqali eslab qolamiz misol uchun men so'z aytaman miyangizga nima assotsiatsiya kelishini aytinglar menga. Barselona. Futbol, messi plyaj, shahar nimadir o'zi u barselona bitta nima desa bo'ladi bitta definitioni yo'q как опредленный lekin siz bitta so'zga bir nechta assotsatsiya bog'layapsizlar to'g'rimi ya'ni biz assotsiatsiya orqali esla olamiz man hozir уже barselona dedim kimdir futbol islayapti kimdir tam p borgan или futbol ko'rgan и там o'rtog'im bilan sporlashgan qani sporlashuvdik biz lavash yutqazdik ko'p narsani siz bog'laysiz i bitta ma'lumotdan ikkinchi ma'lumot chiqib kelaveradi okay misol uchun shunaqa bo'ladimi kitob o'qib turasizlarmi kitob o'qiysizlarmi hali qoldi bunaqa odamlar okay tasavvur qiling kitob o'qiyapsiz. ko'p bo'ladigan vaziyat kitob o'qiyapsiz qanaqadir so'z o'qidingiz nimadir sizga eslatdi bitta varra o'tib ketdi lekin siz tushunmadingiz nima haqida o'qiyotganingizni manda ko'p bo'ladi bu assotsiatsiya bitta so'z misol uchun там я не poni dedi siz multik eslayapsiz qanaqadir nimadir bo'lgan itakdaliya ya'ni bu assotsiatsiyan assotsiatsiya orqali sizga eski o'sha miyangizdagi qanaqadir o'sha memorylarni, историalarni beradi okay kuchli metod miyamiz assotsiatsiya orqali biza как пещерные люди deyiladiku key people o'shalardan biz boshlab eslab qolganmiz Masalan, shu so, assotsiatsiya tufayli biz ko'ra olamiz. agar hayvonda kliklari bo'lsa katta bo'lsa ko'kslari bo'lsa bu опасность degani danger deganida de. ya'ni undan qochish kerak bu tigir yeb qo'yadida bu metodlar orqali bizar tirik qolganmiz evolyutsiya orqali tushuntira oldimmi shu to'rtta metod bugun biza mana shu uchtasi orqali bitta metod bor o'sha metd orqali so'zni yodlaymiz ingliz tilida emas boshqa tilda topdim ok kimda qanaqa savollar bor Tak, keyin nima edi keyin break hozir sal break qilamiz ayo to'xtanglar break emas bitta narsa esimdan мнимани hamma narsani esida qoldirmaydi faqat xohlagan narsasini i oddiy odam uyan. Uh, Mr. mister o siz buni dilar siz man siz злопамятный bo'lsangiz kerak deganlar yo'q bu bunaqa ishlamaydi uh, Tak, bitta metod bo. agar siz, siz bita, um, bor agar ma'lumotni siz yaxshiroq eslab qolmoqchi bo'lsangiz, siz uni kimga aytib berishingiz kerak tushundingizmi kimgadir aytib bera olsangiz siz uni yaxshi tushungansiz albert Einsteinning bitta sitatasi bor agar siz bitta ma'lumotni 6 yoshli bolaga tushuntirib bera olmasangiz, siz o'zingiz buni oxirigacha tushunmadingiz degani okay hozir hamma paraga bo'linsin paraga bo'linsin tezroq tezroq paraga bo'linglar Paras bo'lish mumkin emas bo'lindinglarmi kimda para yo'q bo'ldimi Tak, hozir hamma yodlagan narsamizni bir birliga aytib berasizlar lira nimaligini mnemonika qanaqa paydo bo'lganligini i keyin qanaqa odamlar bor va qanaqa buni ishlatishyapti tushunarlimi Tak, bo'yi bo'yi uzunroq birinchi boshlaydi boshladik ham qala ketyapti h musliso qala ketyapti bitta xato qilib qo'ydim sizda para yo'qmi gaplashinglar uchalanglar birga bo'linglar bo'linglaraha simanit qani para yo'qmi para topinglar birga bo'linglar para bo'linglar birga o'shga o'tib olasizmi yoki siz bu yoqqa o'tib oling yaxshisi ho sizda para yo'qmi kimda para yo'q yana bir kishi mana sizda yo'q birga o'tib olinglar ладно закончиli endi eng qiziq qismga keldik koffe break так davom etamiz endi eng qiziq qismiga keldik metodi oky uh, oldin aytib qo'yishim kerak metod sizlarga kulgili jinnacha uh, deb tuyulishi mumkin ok lekin shu metoddan manga ham jinnicha tuyulgan misol uchun boshqa metod sonni eslab qoladigan lekin qarasam ishlayapti qarasam zo'r ishlayapti shuning uchun sizlarga tuyulishi mumkin bu metod hammaga ham to'g'ri kelmaydi ochig'ini aytaman o'rta statistika odamga to'g'ri keladi ya'ni bu sakson to'qqiz to'qson bir foiz odamga yoki agar sizlarda qanaqadir psixik yoki nimadirar bo'lmasa sizga to'g'ri keladi o'sha bir да ba'zilar xafa bo'ladi nimaga to'g'ri kelmayapti итак boshlaymiz the method the method okay uh, t i h deymiz buni yozib olsanglar bo'ladi tih o'zi u ti deb aytilmaydi to'g'risini aytsam man o'zi rus tilida o'rganganmanda bu metodni va tarjima qilib qo'yganman o'zim okay yoki tok deyiladi bu yani, yani abbreviatura Okay, abbreviatura uh, t translation tarjima i ima i image ha huh, i imadge edi E -h, harmonization, гармонизация образ так ruschasiga пок deyiladi перевод образ гармонизация так t translation boshida ya'ni biz tarjima qilamizэто как его aytib yuboringlar sizga siz emas o'tiravering uh, okay имидж ya'ni biz obraz o'ylab topamiz и ularni изац qilamiz ya'ni buyoqda biz nima ishlatyapmiz bu yerda repetition bor bu yerda assotsiatsiya bor bu qismi assosatsiyaga tegishli o'tib olinglar o'tib olinglar kamon так nima qilamiz bugun sizlar bilan ispan tili yodlaymiz okay ingliz tilini hamma biladiku точнее я могу принести слова вы их уже знаете нечестно to'g'rimi hozir esa biz ispan tilida yodlaymiz такyani qanaqa qilamiz qoidalari bortarjima birinchi so'zmini oldik tasavvur qiling там understand so'zida understand so'zi biz uni tarjima qiliolmik tarjibasi nima shuncha ko'p vaqt oldi понимать uh, tushunish okay ikkinchisi imiдj o'ylab topamiz obraz o'z biladigan tilingizda shu so'zga o'xshab aytiladigan so'z toping ya'ni understand misol uchun uh, o'shanga o'xshash qanaqadir so'z topishimiz kerak rus tilida yokida o'zbek tilida любой so'z misol uchun understand understand d understand, stend anna degan qiz stendni oldida turibdi deymizda de? qanchalik da bilaman kulgili lekin lekin ishlaydiganeydi jahon rekordi qo'yiladi Tak, misol uchun anna stend oldida turib tushunib o'tiribdi я поняла deb okay i understand deb keyin sizlarni anuvinglar ya'ni armonizatsiya hozgina aytgan narsam ya'ni siz o'sha o'xshab aytiladigan obrazni olasiz keyin bunga bog'laysiz tarjimaga ok ya'ni anna stend oldida tushunib o'tiribdi bu yerda eng muhimi ko'zni yumib tasavvur qilish kerak shuni tasavvur qilganingizdan keyin uже miyada qoladi okay prinsip tushunarlimi tarjima qilamiz o'sha so'zga o'xshab aytiladigan assotsiatsiya bu bu so'z aytilyaptimi undersan understan misol uchun manda assotiatsiya shu aaskti sizlarda assotsiatsiya har xil bo'lishi mumkin любой окей так и uchinchisigarmonizatsiya ularni ya'ni bizani obrazimiz bilan tarjimani birga biz qo'shamiz uh, okay savollar so, bormi endi so'zlar uh, так tayyormisizlar uh, o'nta so'z birga yodlaymiz okay? bir ularni uh, oky birga yodlaymiz так birinchi so'z ispan tilida bizda ninyo boshida to'g'ri talafsus qiling so'zni tarjima qilib va uni to'g'ri talaffusing ninyo Ham etsin? ninyo ninyo degani tarjimasi yosh bola reбенок baby. ok ninyo endi biz imidjga o'tamiz nima obraz kelyapti ninyoga minyon to'ppa to'g'ri endi tasavvur qiling minyon bilasizlara hamma гадки ko'rgani sariq borku kim bilmasa ok вроде hamma yosh Tak. Uh, image. tasavvur qiling ko'z yumanglar tasavvur qiling hamma yumdimi yumang okay. Tak, tasavvur qiling yosh bola minion bilan o'ynayapti o'yinchoq bilan оkеy tasavvur qildinglarmi keyin qaytaringlar besh marta ninyo yosh bola ketdik ninyo yosh bola ninyo yosh bola ninyo yosh bola ninyo yosh bola yana bir marta ninyooh молодцы все открыли endi siz bilasiz o'sha obraz tasavvur qildingiz то что yosh bola o'sha o'yinchoq bilan o'ynayapti minyo иbilan так uh, tushunarli qanchalik obraz kulgili yoki jinnacharoq bo'lsa shuncha yaxshi bizada miyada qoladi oky qanaqadir нелепый momentlar bo'ladiku o'zi hayotda misol uchun o'rtog'ingiz kelgan там qalaysan deyish o'rniga xayr deb aytyborganiza hilo goodbay ayboaszlar misol uchun и так дал вроде besh yil o'tdi lekin hali ham esingizda shunaqa jinnacharoq narsalar yaxshi esda qoladi oky eshitamiz ikkinchi so'zga o'tamiz hamma eshityotdimi kimdi bu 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 qiyapti okay uh, ikkinchi so'z ikkinchi so'z muxer qaytaringlar muxer muxer tarjimani eshitinglar sakramanglar birinchiga o'tishimiz kerak так tarjimasi женщина okay. ок ayol kishi ayol kishi окей okay. obraz сразу muxar keldi tushundinglar tasavvur qilinglar uh, bitta ayol kishini bilmadim luбboy ayol kishi misol uchun hamma onasini tasavvur qilsa kerak katta muxani ustida o'tiribdi tasavvur qilinglar tasavvur qildinglarmi ko'zni yumanglar Tak. aytamiz endi muher ayol kishi besh marta ichinglarda aytinglar muher ichilarda aa ayol kishi muher ayol kishi muher ayol kishi tasavvur qila oldinglarmi muhir ayol kishi degani a yeah? bo'ldi uchinchi so'zga o'tamiz uchinchi so'z anu a srazu сразу an tarjima qolaylik. o'mbra o'mbra oh, oh, oh. bildim kimdir aytadi <laughs> okay Ladna, tarjimasi erkak kishi Ombra erkak kishi obraz qilamiz imijga o'tamiz ambrella kobra onbra farqi yo'q tasavvur qilinglar o'mbra ambrella hamma biladi ambrella nimaligini beginarlar kir olmadimi Okay. так ambrella uh, tasavvur qilinglar erkak kishi hech zontik och olmayapti okay tasavvur qildinglarmi tasavvur qildinglar и besh marta ichinglarda aytinglar ombra erkak kishi deb ichinglarda все so? yeah. bo'ldimi yaxshi ya'ni o'n bir erkak kishi degani to'rtinchi so'zga o'tamiz to'rtinchi so'z gato gato deganio gato nima degani kim biladi yo'q на <laughs> aytyapsizmiуже <was>, bo'ldi <laughs> <laughs> oila <laughs> a'zolari tugadi gato degani mushuk degani pishak okay A, kot кошка farqi gato mushuk obraz nima qilamiz Koshka gato nima gato tasavvur qilinglar mushuk fartuklaridaani kalpaklarda anu, baliq tayyorlayapti tasavvur qildinglarmi ko'z yumanglar shuni tasavvur qilinglar gato mushuk deb besh marta ichingizda aytinglar Ready, steady, go! No meio de ano. Nastád no meio de março de ano. Ok, tá. Quem sos? Perro. Aterila. Perro. Perro. Ok. No meio de ano. Kuch de ano. It. Kuchek. Ok. Tá a gente Perro. Em de obras que o

tugadimi <gállâne> okay keyingi so'z amigo nima degani eshitgansizlar qayerdan ani kinolarda shlyapalilar bo'ladi-ku, o'shalardanmi kavboylardan окей amigo so'z tarjimasi o'rtoq do'st окy amigo tushunarlia Tak, image, obraz nima desak bo'ladi anu keladimi anuvilarga Amigo kabo deylikda de. i tasavvur qilinglar такой shlyapali mana bu yera ikkita pistoleti turibdida omego sizga deb chaqiryapti uh, mo'ylov mana bunaqalar bo'ladiku ki oky и e garмонизацiya qilamiz ko'zni yumamiz amego o'rtoq deb ichinglarda besh marta aytinglar <laughs> брата tugadimi okay молодцы keyingi so'z keyingi so'z bizda de... yettinchi so'zmi shunaqa mayli этот fa... farq emas yana bitta ikkita qoldi так keyingi so'z infernero qaytaraylar infernero tarjima медсестра infernero obraz nima informatsiya yaxshimi infernero informatsiya да вроде to'g'ri keladi manda in farm как fermada deb obraz bor ну mayli информация deylik tasavvur qilinglar anavi этот медсестра kelib a qanaqadir informatsiya berishga kelyaptida там ichingizda tarvuzi o'syapti там nimadir yomonkio ну прикол qilamiz shuni tasavvur qildinglarmi infernero медсестра deb ichinglarda aytinglar besh marta Bola, bola. Tá. Quem é sos? Quem é A tienda, tienda. Uh, o okay. que? Yeah. Tienda. Okay. Yeah. tienda. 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 A tarjma se magazine. Ok. Tin. Ok. Image. Obras. Tin Belas letras. Angular. Tá. Não Ah, time. Tienda. Ti. mayli ti deylik ti nimaii bilasizlar iti oky так hamma biladida так tienda tasavvur qilinglar do'kon o'sha choynakni formasidada tasavvur qildinglarmi tienda kak ichida choyda tasavvur qildinglarmi и ichiga kiryopsizlar s грл так и гармониzatiy qilamiz shuni tasavvur qilinglar и tienda tienda do'kon deb aytinglar besh marta endi magazin eni magazin все oxirgi so'z o'ninchi <applause> so'zimiz u так manyamo manyamo tasavvur <trak> qilinglar man talafsusim noto'g'ri bo'lishi mumkin man ispan tilini umuman bilmayman faqat shu uchun ishlataman ок ispanlar mani yomon ko'rmasin так ertaga degani завтра manyamo sizlar yozib omanglar buni eslab qolish kerak okispan tili mani anunsim bor aytgancha sizlarga tayyor so'zlar tayyolab qo'yganman расать qilib berolaman ну aсоan ingliz tiliga так имидж manyamo nima dey маняк bo'ldi zo'r manьяк tasavvur qilinglar ertaga manyak sizga o'sha kelaman deyapti krik ko'rgansizlarmi Tak, garmonizatsiya qilamiz ko'z yumanglar manyak sizga telefon qilyapti ertaga kelaman deb Tak, manyamo ertaga 5 marta qaytaringlar bo'ldimi молодцы похлопали себе красавчики так endi eng qiziq momenti tekshirish navbati keldi mana bunaqa qilamiz man so'z aytaman tarjimasini bilsangiz qo'lni ko'tarasiz ok bilmasangiz qo'l ko'tarmaysiz kelishdikmi mm -hmm. qaranglar bitta qiyin tarafi bor misol uchun man sizga maniyamo desam siz сразу manyaki eslaysizda shu ko'plar mana shu yerda adashai lekin keyin eslaysiz manyak nima degani ertaga ya'ni ertaga ключевой сво edi edi. ya'ni ertaga kelaman degani shu yerda to'g'ri so'z topish o'zi qiyin emas bu yerda plus tarafi nima misol uchun siz manyamu, nimani sizdan chiqib qolishi mumkin lekin nima bilan assotsiatsiya bo'lishini esinizda keyin uni eslasangiz, u nima degani yoki nima qilayotgani esingizda bo'ladi и shunaqa qilib so'z topasiz judayam ko'p narsa bor unga ilm olsangiz bo'ladi so'zni topasiz tarjimasini Okay? так boshladik mana bir besh o'n minutda biz 10 so'z yotladik. birinchi so'z aytaman sizlar qo'l ko'tarasizlar Ne, это hamma biladi nimaligini Tak. ninyo minyon bilan nima qilayotgandi kim yosh <laughs> Yo, bola Tak. A, tak, ikkinchi so'z молодцы ikkinchi so'z ombra qo'l ko'taraylik kim bilsa mana esingizda yo'q подсказка ombra bra рифуетя с кто то делалто esinglarga tushdimi mendi aytmanglar aytmanglar ok y hamma biladi zontikni kim ocha olmayyotgundia ana endi eslaysizlar to'g'rimi ya'ni plyus tarafi bu yerda sizlar ba'zi nechta narsalar bo'ladi ularga ilina olasizlar keyingi so'z muher muher спасибо ba'zilar eslaolmayyotgavdi o'shaning uchun aytmanglar deyapman женщина ya'ni муха ustida o'tiruvdi to'g'rimi kim o'tiruvdi ayol kishi o'tiruvdi oky keyingi so'z

kimdir готовить qilayotgundi ya'ni u кошка edi оkay keyingi so'z uh, Tak. keyingi so'z nima edi infernero infernero kim esigsunasi Okey. молодцы ya'ni kimdir информация aytayotgandi doktor zo'r медсестра Da. keyingi so'z Tienda. tienda Tienda. т a слово мы молодцы и oxirgi so'z maniyamo aha kim sizga telefon qilayotgundi nima nima qilaman deyotguandi ertaga kelaman de bugun probкаa tushib qoldim okey tushunarlimi e amigo nima degani do'st молодцы так shunaqa metod ko'pincha 90% odam ya'ni qo'l ko'tarib turdi aytayotganedim to'qson foizg odamg to'g'ri keladi hammaga ham emas Ba'zi ishlamaydi воображение слабый bo'lsa kitob agar odam kam o'qiyotgan bo'lsa multik kam ko'radigan bo'lsa воображение yomonroq ishlaydi tushunarli ya'ni deyarli har bir test yodla oldi o'nta so'zni tezlikda eng qizig'i buni ertaga esingizdan chiqazmaysiz sababi chunki bu yerda ko'p narsaga siz bog'lab qo'ygansiz assotsiatsiyasi bor keyin tasavvuringiz bor ya'ni siz buni tasavvur qilgansiz оkей и keyin siz buni qaytaryapsiz besh marta qaytarmagan bo'lsangiz тоже esingizda qolmaydi ya'ni ichigizda qaytaring deyapmanku omega do'st omega do'st mana anusi bor ya'ni plyus tarafi siz qirq marta qaytarmayapsiz besh marta atigi qaytaryapsiz ok и o'shani eslab qolyapsiz kimda qanaqa savol bor mana shu metod edi bu me qanaqa ishlatishni yana hozir davom etaman savollar yo'qmi hamma tushundimi paparim para paraga Fair work. para kimda bor qo'lni ko'tarsin qani mana siz orqangiz birga bo'linglar Tak, sizga yo'qmi para kimda para yo'q вот sal suriinglar almashinglar siz birga bo'linglar para bormi sizlarda para bo'lib olinglar tezroq так keling siz mana bu yerga o'tib oling все у всех пара есть bu simple dimple narsaku просто pabo'ioglar окей yana aytib beramiz tushungan narsanglarni tushuntirib berasizlar o'zinglarni uh, o'sha paralarga tasavvur qilinglar sizlar parang hech nima bilmaydi o'sha ikkinchi pariant hech nima bilmagandan o'zini tushsin oky kimda soch uzunroq bo'lsa o'shancha boshladi 예.

okay так mana o'zinglar ko'rdinglar o'nta so'z yodlash o'n bitta mumkin eng en qizig'i bu oddiy yodlashdan farq qiladi ya'ni siz ertaga esingizdan chiqazmaysiz bu qiziqroq metod okay qiziqroq agar siz misol uchun bitta narsaga emotsiya bog'lasangiz o'sha narsalarni eslab qolasiz siz mana shuncha kun yashaysizda yiliga uch yuz oltmish besh kun to'g'rimi har kunni bilmaysizku to'g'rimi qaysi kunlar esingizda qoladi bayramlar там kimdir tug'ilgan kunlari yangi yil yoki qayergadir siz там bilmadim торгоvый sentrga borgansiz oilangiz bilan kafega borganingiz sizga emotsiya bilan bog'langan joylar esingizda qoladi to'g'rimi qancha ko'p emotsiya bog'lasangiz qanaqadir tasavvurlar bog'lasangiz shunchalik tez eslab qola olasiz. okay A 100 marta ayting understand bu tushunish deb lekin emotsiya bog'lamasangiz qachon esizdan chiqib qolishingiz mumkin okay uh, ko'pincha biz o'zimiz ahamiyat bermay ham emotsiyaa bog'laymiz hozir endi man boshqa metod sizga o'rgataman endi tez yodlashni o'rgandingiz endi qanaqa qilib buni esdan chiqarmaslik mumkin misol uchun uh, bu metod orqali yodlasangiz ham esigizdan chiqadi chiqmaydi emas lekin ancha kamroq ikkinchi metod bor u metodni biz qo'shsak hech işte nima esdan chiqmaydi okay Tak bu noma interval method. Beside oza memory bosa memory ne mediana. Ahmed, okay. Beside, <laughs> beside uh, long term memory bar. I yana ne maba. Thank you.

besh minutdan keyin уже esingizda emas okay siz qaytarib turibsiz и shu esizdan chiqib qoladida leksiyadasiz o'tiribsiz misol uchun darsda hammasini tushunib turibsizda lekin keyin darsdan keyin ko'p narsa esigizdan chiqib qoladi okay Aa, yana man siz aytayotgan narsa ham o'nta so'z yodlabosiz o'nta so'zdan ya'ni как birinchisini yodlayotganediz keyin to'rtinchisiga o'tingiz уже birinchisi esizdan chiqib qoldi bu hammasi short term memory o'shaning uchun short term memory deb aytiladi chunki bu qisqa muddat uchun yoki там 10 sekund o'n besh sekunddan bo'lishi mumkin qisqaligi sizni maqsadingiz buyerdan buyerga o'tkazish to'g'rimi sizni maqsadingiz hozir misol uchun ielts uchun там akademik yodlash uchun emas sizni maqsadingiz keyinchalik ham buni misol uchun institutga kirasizmi yokid ishlaysizmi o'sha yerda ham ishlatish to'g'rimi yokida ieltsda esda qolishi uchun хотя imtihon misol uchun ikki uch oydan keyin bo'lsa Uh, ya'ni qa chun, uh, -inter bu yerdan bu yoqqa o'tkazish qanaqa qilib shuni qilish mumkin nima qilishimiz kerak bunig uchun mana shuning uchun biza interval metodn ishlatamiz мет интервального повторения deb aytiladi ruschasiga bu tushunarli short term long term memory agar siz uh, short termdan long termga o'tkazmasangiz esdan chiqadi так qarang qaytarish bu yaxshi narsa lekin bittada qirq marta emasda tushunarlimi biz sizga hozir boshqacha turini o'rgataman qanaqa qilib misol uchun siz kuniga judayam kam vaqt qaytarasiz lekinda misol uchun yillar davomida sizni esingizda qoladi tasavvur qiling En eski metod so'zni yodlash qanaqa kartochkalarni bilasizlar karточhкalar man o'z paytimda тоже kartochkani yodlardim lekin

lekin siz buni misol uchun o'n yilga eslab qolmoqchisiz agar kerak bo'lsa nima qilishimiz kerak degan savol tug'iladi met повторение mana shu kerak bo'ladi siz to'rtta intervalda buni qaytarsangiz bo'ldi bu siz bu so'z siz bilan har doimgi bo'ladi Okay? ya'ni long term longteuni eslab qolasiz Kak misol uchun hozir tilni bilasiz-ku, gaplasha olasiz siz bu tilda 10 yil gaplashmasangiz ham baribir esingizda turadi chunki siz у katta odamsiz eslab uh, long termdan narsa eslab chiqarish eslab chiqarish u oson narsa emas Okay. Uh, intervallarni annisi qanaqa bo'ladi uh, birinchisi one hour ya'ni siz yodlagan ma'lumotingizni bir soatdan keyin qaytaring okay bir soatdan keyin qaytarasiz ikkinchi interval ikkinchi interval uh, five hours ikkinchi interval one day ikkinchisi seven days to'rtinchisi tahni to'rtta interval xohlasanglar beshinchi interval qo'shinglar beshinchi interval bir oy bo'lsin если хотите окей океy ya'ni bizda to'rtta interval bor uh, mana shu intervalada biz qaytarishimiz kerak примердо ko'rsataman mana 10 ta bizda so'z bor edi to'g'rimi 10 ta so'z так qaytardik Okay, hammasini biraourga qo'ydik hozir bilamiz budilnik qo'yamiz, 1 soatdan keyin qaytaryapmiz Okay, четко biz yodladik keyin 5 5 houga qo'shamiz 5 soat o'tayotdi, keyin qaytardik Okay, agar bilsangiz bo'ldi Etap, etap 7 yettidan keyin bo'ldi bu so'zni siz yodlab qolasiz agar agar tasavvur qiling mana misol uchun o'nta so'z yodladingiz bitta ikkitasi esdan chiqib qoldi o'shanda nima qilasiz botga qo'shmaysiz chiqarib tashlang şey. ularni okay boshqa kartochkalarni patoki bilan birga yodlaysiz tushuntira oldimmi tushunarlimi так bo'ldi metod tugadi bittada bitta so'z emas bittada o'ttizta okay? qirqta ellikta so'z yodlanglar окей и потокdan o'tkazasiz keyin yaxshi eslab qolganlaringiz qolganlar o'sha uh, zo'r bo'ladi yomonlari отсевиться qilaveradi keyingi patokka qo'shib qo'yasiz

assotsiatsiya topish qiyinroq boshida va hokazo bu yerda buyerda o'ylamanglar hozir uyga boraman ikki yuzta yodlab kelaman нет bunaqa ishlamaydi hozir o'nta yodladinglar uyga borasizlar yigirmata o'ttizta yodla olasiz balkim okay praktika orqali bu там elliktaga chiqarasiz yuztaga chiqazasiz man misol uchun hozir soatga yuzta yodlolaman lekin bu praktika bilan kelganman bittada o'tirib yuzta emas okay miya bu muskul uh, mushak deyiladimi этот o'zbekchasiga okay ya'ni bu muskul bu misol uchun siz zalga chiqib сразу yuz kilo ko'tarmaysizku to'g'rimi там beshkadan boshlaysiz o'nga kuchingiz yetmaydi сразу eng og'ir narsaga yopisishga to'g'rimi bu yerda ham xuddi shu narsa odamlar nimagadir buni как boshqacha narsa deb o'ylashadida o'tir o'qi deyishadiku там ikki uch soat o'qi сразу o'tirib o'qi olmaysiz konstratsiya yo'q bu miya trenirovкa qilinmagan ko'plar yangi hayot boshlayman deydiku вот ertak домой пойду буду читать ikki soat o'qiyman deydi yo'q agar oldin ikki soat o'qimagan bo'lsngiz hozir ham o'qiy olmaysiz ya'ni тренировка qilinglar yigirma minut o'ttiz minut qirq minut gradually ya'ni o'sish kerak и bu narsani ham kam kam so'zdan boshlanglar память тенировка qilinglar ya'ni воображение topish obraz topish eng qiyin qismi misol uchun ninyo minyoni topdinglar juda ham oson so'z edi deylikda misol uchun boshqa so'z inferney informatsiya topish qiyroq bo'lishi mumkin или omegoga topish qiyroq bo'lishi mumkin lekin praktika qilsanglar o'z joyiga tushadi hamma narsa kimda qanaqa savollar bor да boshqatdan yangi patokka qo'shasiz yo'q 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 yangi mana qarang ellik so'z yodlayapsiz ta so'z yodladingiz mana qo'ydingiz to'g'rimi oxirida aytaylik 45 ta qoldi deylik o'sha 5 tasini beshtasini olmaganingizni keyingi 50 so'zga qo'shib qo'ying boshqadan yodlab chiqasiz okay? Eri nasli o'xshamaydi no, deysizlar или ну bu rabochiy мето no, man o'zim uh, этот ilt sakkiz olishimga mashinasi yordam bergan oky bo'ldimi savollar yo'qmi hammaga rahmat tugatamiz qanaqa savol? ha baymi все молодцы поаплодиуе сами себе